Assalomu alaykum. Nima gap, e? Charchamasmi, salomatsiz. Bitta anaqan bor edi, tema bor edi, aka. Hop, nima tema? Cela 200 ga men sizga bitta obzor olaylu. Ha, polni obzor emas. Polni takoy chotki qilib o'zim obzor olib beraman. Kam obzorchi, hali o'zim olmadim-da. Ha, hatto chotki qilib olsam kam bo'ldi. Okay, zo'r qilib olaman. Men o'zim kam anaqa qilib beraman senga. Silka o'sha kam anaqa videoingga o'tkazib yuboraman odamlarimni. Gap yo'g'i. Qarochi ko'pchilik mendan obzor so'rashyapti. Sela 200 ga bitta polni obzor qilib bering deyapti. Kam chotki qilgin, ne faqat men o'zim to'g'risi qilishga vaqt bo'lmayapti. Men o'zim podpisklarimni o'sha sani videoingga o'tkazib yuboraman. Bo'ldi gap yo'g'i. Nima qilib shu yerda beraman. Kartni bersiz bo'l. Men qara faqat ana sal mo'ki-po'ki qilinmaganda nechun. Okay, o'zimiz ana okelarga. Taqo chotki qilib beramiz sizlarga. Kirib olsa ham akalar. Bo'ldi, bo'ldi. Qarochi unda xudo xolisa videoning jinnis bo'ladi. Ukam mana kalit senga ishondim. Bo'ldi. Chuq sen bo'ldi. Abdushi. Okelar? Abzor zo'ri. Assalomu alaykum. Avtomobilni tanayotganlar bormi? Avtotuningimiz asoschisi Ibrohim akaning avtomobillariga bitta takoy qilib obzor olaylik bugun. Sizlar bilan MX-7 qani ketdi. Okeylar, unaqasi bo'lmagan. Nomer mashinadan taniqliroq, bilasizlar-ku. Nomer papasi mana Falcon of Fire from Fashten degan nomer mana shu bo'ladi. Mashinamizda 1.3 litrli turbo motor turadi. 163 ta ot kuchi va 0 dan 100 gacha 802 sekundda chiqadi okeylar. To'g'risini aytaman, motorimiz uni qotdi bo'lmasa ham, Ibrohim akam sentrda takoy forlatib yuradi. Ko'rayotganingizdek, old farali to'liqligicha LED optika bilan jihozlangan. Orqalarda ham xuddi o'sha gap va o'zingizlar bilgandek okeylar, bitta mana qizil like bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi shu joyda. Ko'rayotganingizdek, CLX200 bana, yo'q, bunaqa emas. Bana, ya'ni CLS'ni shaharga chiqarilgan, kichkinalashtirilgan versiyasi bo'ladi. Diskalarimizga kirib olsa ham, zato Mercedes'ga original zavodskoy okeylar va ularni stili takoy molodejniy qilib chutki qilib ishlangan. Oldilar bo'yiga katta bolalar bayroq yoki gerb yopishtirib qo'ysa, Ibrohim akam o'zlarini niklarni yozib qo'yganlar. Avtomobil hamma tarafdan agressiv ko'rinishga ega va siz bilan bizdagi skromni bolalar haydasi yarashadi. Lekin bu mashinada skromni yura olmaysizlar, chunki birinchidan bu inamarka, ikkinchidan rangini qaraylar, sapsaro bananga o'xshaydi. Daj gelik turganlar ham bu mashinaga qarasa kerak. Ko'rayotganingizdek, orqa difuzorli, bamperlarning stillari, yonidagi obvesi va old bamperlari ham molodejniy qilingan va bu avtomobil o'zi yoshlar uchun iznachalni chiqarilgan va takoy o'zi stilni bolalar haydab yurish kerak bu mashinani. Yo oynada avtotuning o'z logotipini ko'rmay qolsanglar, orqalar bo'yiga qattiq yopishtirib qo'yishgan. Okeylar, endi bitta sizlarga savol. Bagajniki bu avtomobilda qanaqa qilib ochiladi deb o'ylaysizlar? Bu yerda hech qanaqa knopka yo'q, tagida ham hech qanaqa knopkasi yo'q. Endi javobini aytaman. Bu yerda security takoy qilib qo'yishgan. Mana bu emblemasini bossanglar, bagajniki o'zi ochilib keladi va Mamutga kamerani bekitib qo'yishgan. Orqaga urganingizda Mamutdan kamerasi piyuq qilib chiqib keladi. Быстрый словно АМГ на Supreme LV. Мой кортеж валит боком по ночной Москве. В Москве словно ФСБ. Приготовь лавы. В твой город на грани скоро наша ОБГ. Быстрый словно АМГ на Supreme LV. Мой кортеж валит боком по ночной Москве. Ko'rayotganingizdek, obshivkamizga takoy yumshoq plastik ishlatilgan, koja sifat qilib va bu yerda alikantara ishlatilgan. Mana Mamutda chiroyli qilib akvaprintlari qilib ishlatilgan. Sizinalarimiz ham sportivni kovsh sifat qilingan, qizil strochkalar bilan qilingan. Mamutda alikantara ishlatilgan, koja ishlatilgan. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega desa ham bo'ladi. O'zi mashinaning interyeriga sifatli materiallar ishlatilgan. O'zi ishlatmasa ham bo'lmasdi, Mercedes-ku bu, avtoritet ushlab yurish kerak, bilasizlar-ku. Ko'rishingiz mumkin, ikkita elektron tablo vizual birlashtirilganga o'xshaydi. Top qora tom nima deyapti? Mana panorama ichidan ko'rsangiz bo'ladi. Ichidan ham panoramasi katta qilib, chiroyli qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, salon podsvetka hamda deflektorlar har xil rang bilan yonadi. GM avtomobillarida mana bu barabanka oyna narsa, Mercedes-Benzimizda bu 7 pog'onali avtomat bilan boshqaradi. O'zi Mercedes-Benz butun dunyoni tan olgan va tuning qo'yotganda aynan Mercedes-Benz rul bar UK dizaynerlarni qo'yishadi. Gentradagi okeylar temadami? Xumo akam, nima gap? Ishlayaptim. Alloh shukr, Mercedes vashchagi gap yo'q.
abzor nuqta xolis tugatdi. Bitta muxlislarga ham takoy gapim bor edi, to'g'risi. Mana shu kelayotganimni o'zi tekstni qanaqadir yodlashga harakat qildim aytishki. Okay, sizda bor, sizda sizi yo'q, to'chni bilaman. 2020-yil yanvar edi, bosh edi. Uning paytida Gentrez edi. 511. Ha, 511 edi. Qarochi o'tib ketayotgan bo'lganman, mashinani ko'rib qolganman-da. Ketganman, yonidan o'tib ketganman, qaytib kelganman, okay. Kelsang o'zingiz bo'lgansiz, yonimda o'tirgansiz, ha. Okaylar turishganda keyin, aka rasmga tushsam maylimi deganimda, okay aytgan edilar menga. Bo'ldi, bo'ldi, keling men olib qo'yaman degan edilar-da o'sha payt. Keyin aytganman, yo, aka men siz bilan tushib olaman deganman-da. Anaqa azgina hayron bo'lgan edingiz o'sha payt. Ha, sen men o'ylaganman, mashina bilan chizar deb o'ylagansiz. O'sha paytda 70 mingdan 80 mingta podpishchingiz bor edi. Eng takoy birinchi blogerlardan, okay. Eng birinchi siz o'sha ana ko'rish boshlaganman. Bolalar, xudo xolasa, shu profilni ko'rayotgan podpishchilar birachiga to'g'ri zo'r yondashyapti. Mana shunaqa o'zi kelib, o'zi qiziqib, okay, video qilaman, mashinangizni yuvib olib, ke Arend Motors'ni ko'rishdi sen bilan, bilasanmi? Arend Motors'ga men video qo'yib berishim kerak edi, video esimdan chiqib qoldi, shunaqa bo'ldi. Ha, qarochi, nima san bo'ladi? Qarachi, xudo xolasa bu ham katta bloger bo'ladi, xudo xolasa. Mana shu profildan chiqishga hech yo'q. Zo'r-zo'r kontentda mana endi chiqadi. Hammaga rahmat. Bitta like qo'yib, kommentariy yozib qo'yasiz degan umiddamiz. Keyingi obzorlarimizda mana shunday qiziq avtomobillarning obzorini olishga harakat qilamiz. Sizlar bilan MXM7 bo'ldi. Salomat bo'linglar.